Assalomu alaykum, mening ismim Aziza. Bir yarim yil oldin Xonim Bistri deb nomlangan xususiy tashkilotni ochganman. Bu faoliyatimiz asosan korxona, o'zimiz milliy taomlar hamda milliy pishiriqlar pishiradigan korxona hamda do'kondan iborat. Asali keklar, Yevropa, Amerika keklarini pishiramiz, kulchalar, fransiyaviy kulcha, kruassan, hamda kroson, hamda nima rus kulchalari, pryaniki, ovsyanoe pechenye, kulcha jo'parak, mana shu mahsulotlarni tayyorlaymiz. Bundan tashqari milliy taomlarimiz bo'lgan somsa, manti, muzlatilgan chuchvaralarni upakovka qilib xaridorlarga yetkazib beramiz. Ayni damda koronavirusni bizning xususiy tadbirkorligimizga ta'siri ijara haqi bo'lyapti. Mana 3 oydan beri mana shu marketda 30 dan ortiq do'kon bo'lsa, hech biri o'sha do'kondorlarni ijara haqini to'lagani yo'q oxirgi 3 oy davomida. Chunki ish bo'lgani yo'q, hech qanaqa mablag' kelgani yo'q biznesga. O'shaning uchun biz ta'mir egalariga aytyapmiz, uzr, biz to'lolmaymiz, 1-2 oyimizni muft qilib bering, boshqa oylarimizga fisat bering, mana 50% to'lashimiz mumkin deb, lekin bular uni qabul qilishmayapti. Mana shunda tortishuvlar bilan ovoramiz ayni damda. Mana o'sha muammo tufayli necha do'kondorlar, necha shirkatlar yopilib ko'chib ketishdi. Koronavirusni bizning faoliyatimizga mana xususiy tadbirkorligimizga ta'sirlaridan yana bittasi faoliyatimizni kengaytirish maqsadida biz kichkina bir kafe tuzatdik. O'sha mushtariylarimiz kelganda xaridorlar o'sha bir piyola choy bilan pishiriqlardan yeb dam olib o'tirishlari uchun, lekin bu karantinga to'g'ri kelib qoldi. Bu faoliyatimizni boshlashimiz o'shaning uchun hozir bu kafeni ham ishlatolmaymiz. Mana bir hafta oldin hokimiyatdan ham kelib yana aytib ketishdi bizga. O'sha karantin yana 3 oyga davom qiladi Afg'onistonda. O'shaning uchun ruxsat yo'q, hech qanaqa xaridor do'konga kirishga deb aytib ketishdi. Demak, 3 oy yana biz karantinda bo'lamiz, faqat zakazga ishlab faoliyatimizni davom qildiramiz. Mana xomashyo mahsulotlarimiz hozir bozorda shirkatlarda yo'qolib ketdi. Masalan, sabzi degan mahsulotlar o'zi har yil Afg'onistonda chilla tushganda yozda mana 40 kun yo'q bo'ladi bozorlarda. O'shaning uchun biz oldindan g'amimizni ko'rib olib qo'yardik aprel, mart oylarida issiqdan oldin. Lekin bu yil o'sha karantinga to'g'ri kelib qoldi. O'sha zaxira qiladigan paytimiz umuman chegaralar yopilib, bu mahsulotlar do'kon tokchalarida yo'q bo'lib ketdi. Hozir qandaydir bir yo'llar bilan tanish bilish, qandaydir bir katta tashkilotlarda zaxirasida olib qo'ygan mahsulotlarni iltimos qilib, qimmat narxlarda sotib olyapmiz. O'zingiz tushunasiz, endi tabiiyki, bu endi xomashyo oshgandan keyin qiymati, mahsulotimiz ham qiymati ozgina oshgan, lekin mushtariylarimiz xudoga shukr shikoyat qilmasdan zakazlarni davom qildirishyapti. Endi hukumat tomonidan ayollar biznesiga qandaydir bir yordam, men masalan shu paytgacha erkaklar qandoq biznes qilgan bo'lsa shundoq qilganman, hukumat tomonidan mana shu kungacha hech qanaqa yordam ko'rmaganman. Lekin vazirliklarga borasiz, moliyaga borasiz, ishingiz bitadi, hech qanaqa to'sqinlik yo'q, hamma sizni yaxshi kutib oladi, juda ham mehmondo'st xalq Afg'on xalqi. Ayollarimiz tijoratlik hamda hunarmandchilik bilan shug'ullanadigan ayol Afg'oniston ayollariga ko'mak sifatida shunday bir tashkil qilingan tashkilot bor ekan, davlat tashkiloti. O'sha yerda menga telefon orqali bog'lashdi, hamma ma'lumotlarimni yig'ib olishdi, email adresimni, WhatsApp raqamlarimni olib olishdi, siz bilan bog'lanib turamiz deyishdi, qanday muammolaringiz bor deb so'rashdi, muammolarni aytdik. Qanday uskunalar kerak ishingizni rivojiga deyishdi, ularni ham aytdik. Endi bizani xususiy tadbirkorligimizni faqat masalan mahsulot ishlab chiqarib, o'sha mahsulotni xaridorlarga yetkazib, sifatli mahsulotlarni masalan xaridorlarga yetkazishdan tashqari
faoliyatimizni bir maqsadi ham bor. Afg'onistondagi ayollar faolligini jamiyatda kuchlantirish degan bir maqsadimiz ham bor. Shu sababdan bizlar ko'pincha ayollarni jalb qilamiz, ularga ishni o'rgatamiz. Masalan, xamirlar qanday qilinadi, somsani qanday qilsa bo'ladi. Masalan, hisob-kitob qanday qilish kerak, javoz olish uchun qayerga murojaat qilish kerak, javoz olgandan keyin buni qonun tartiblari qanday bu ish bajarishi. Bundan tashqari mana furushot bo'ladi, furushotimizdan tushgan puldan, mablag'dan moliya to'lashni qayerga boriladi, bu qanday qilinadi, formalar qanday to'ldiriladi, mana shularni. Bundan tashqari biznes boshlashda qanday mablag'ni qanday qayerdan olsa bo'ladi, qandaydir bir kreditlar bormi banklarda, mikrokreditlar ayollarga yordam beradigan yoki masalan har xil davlat programmalari yoki nodavlat grantlar bormi, o'shalar haqida ham bizlar ishga olgan o'sha shogirdlarimizga o'rgatib boramiz. Endi har bir biznesni o'ziga yarasha muammolari bo'ladi, tahlikalari bo'ladi. Masalan, Afg'onistonda bu narsa boshqa mamlakatlarga qaraganda, masalan, o'zlarimizni O'zbekistonga qaraganda sal boshqacharoq muammolar. Bir paytlar parchaviy deydi, elektr energiyasini o'chirib qo'yishadi deb. Bizda keyin generator degan bir uskuna bor, o'shani ichiga har xil dizel yoki benzin solib ishlatib 5-6 soat o'sha yana elektr energiya kelguncha ishimizni davom qildirishga majbur bo'lamiz. Masalan, bizlarda xomashyolar bor, qaymoqlar bor, sariyog, margarin, o'shalarni yaxshi sharoitda saqlash uchun majburmiz shundoq generator degan uskunalardan foydalanamiz. Bundan tashqari xavfsizlik muammosi juda ham kuchli Afg'oniston sharoitida, chunki hozir mana ko'chada 5 daqiqadan keyin nima bo'lishini hech kim bilmaydi. O'shaning uchun iloji boricha ko'chaga chiqmaslikka harakat qiladi odamlar. Faqat ayollar emas, umuman hamma insonlar kamroq ko'chaga chiqishga harakat qiladi. O'sha odamlar jam bo'ladigan joyga bormaslikka harakat qiladi. Qandaydir bir bayramlar, sayillar bo'lsa, u yerga bormanglar, xatari bor deb gapirib turishadi odamlar. Demak, xavfsizlik jihatidan ham bizlarga ham masalan sal bir o'ylanib, bir joyga boradigan bo'lsak, sal bir necha marta o'ylab, sekinlik bilan yondashamiz o'shanaqa holatlarga.